Davom etamiz. Oltinko'l tumanida bo'lib o'tgan deputat va yoshlar uchrashuvi bir jihat bilan ajralib turdi. Muxbirimiz bu haqda batafsilroq so'z yuritadi. Tadbirkor bo'laman degan yoshga joy ham, kredit ham ajratilyapti. Shunday qulay imkoniyatlar taqdim etilayotganiga qaramay, negadir yoshlar o'z bizneslarini dadil yurita olishmayaptimi? Muammo nimada? Oltinko'l tumanida Xalq demokratik partiyasi va tuman davlat soliq inspeksiyasi hamkorligida tashkil etilgan yoshlar bilan uchrashuvda aynan ushbu masala e'tibor markazida bo'ldi. Unda tadbirkorlar bilan birga ishlab chiqaruvchi korxonalarning vakillari ham ishtirok etdi. Keling, shu o'rinda raqamlarga murojaat qilsak. Tumanda xatlovdan o'tkazilgan yoshlarning 150 nafardan ziyodi aynan o'z biznes faoliyatini boshlash istagida ekanligini bildirib, kredit so'ragan. Uchrashuvda Xalq demokratik partiyasidan viloyat kengashiga saylangan deputat Muqaddasxon Sultonova murojaat qilgan har bir yoshning loyihasi bilan tanishib, mutaxassislar bilan birgalikda maslahatlar berdi. Gap bu yerda yoshlarning shijoatiga to'sqinlik qilish emas, aksincha uni to'g'ri yo'naltirish orqali tadbirkorlik faoliyatini muvaffaqiyatli davom ettirishini ta'minlashdir. Xatlov natijalarida tadbirkorlik bo'lish istagida yoki ish bilan ta'minlashni xohlagan yoki kredit olish istagida bo'lgan yoshlar bilan bugun uchrashuv o'tkazdik. Bu uchrashuvimizni soliq inspeksiyasi bilan hamkorlikda olib boryapmiz. Chunki bugun ular yoshlarimizga kreditni olishda qanday hujjatlar qilinadi, soliqqa oid qonunda qanday o'zgarishlar kirgan, ularga qanday amaliy yordamlar berishlari haqida ham biz tushuncha olib bordik. Shu bilan birga bugun uchrashayotgan yoshlarimizni, tadbirkorlik qilayotgan yigitlarimizni bilan muloqot o'tkazib, ular bilan amaliy suhbatlar ham tashkil qildik. Hamda ishlash istagi bo'lgan, kredit olish istagi bo'lgan yoshlarimizni istaklarini amalga oshirish uchun ularga amaliy yordam berilmoqda. Shahriyor Rahimov ustozdan mebel sozlikni mir sirigacha o'rganibgina qolmay, qanday mahsulotlarga talab yuqori ekanligini ham yaxshi o'zlashtirib olgan. U endi ustozining roziligi bilan o'z faoliyatini boshlamoqchi. Mablag'i yetardi, faqat joy berilsa bas. 15 yoshimdan mebelchi, mahallamdagi mebelchi ustaga shagird tushib, usta bo'lib chiqdim. Hozirgi kunda endi men shu soham bo'yicha ish faoliyatimni yuritmoqchiman. Menga mahallamdan joy kerak edi. Shu bo'yicha masalamni aytdim. Bu masala ko'rib chiqildi. Shunga mahallamda men aytgan binoni menga ijara sifatida beriladigan bo'ldi. To'g'ri, yurtimizda qulay biznes muhiti yaratilganidan aksariyat yoshlarning ishbilarmonlikka havasi yuqori, lekin tadbirkorlikda muvaffaqiyatga erishish uchun hunardi yoki biror kasb egasi bo'lishning o'zi kamlik qiladi. Biznesni to'g'ri tashkil etish uchun ham ma'lum tajriba va ko'nikma zarur. Shunga muvofiq ishbilarmon bo'lish istagida bo'lgan yoshlar ko'p yillik tajribaga ega tadbirkorlarga biriktirildi. Bu yig'ilishda biz o'zimizni qishloq xo'jalik sohasini o'rgatish maqsadida, yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida bu Javlonbek degan ukamizni o'zimizga hozir tanlab olyapmiz. Turli sohalarda o'zimizni urug'chiligimiz bo'yicha shu ukamizga o'rgatamiz. Tadbirkorlikni o'rgatamiz. Urug'larni qanday qilib yetkazish kerak, qanaqa qilib tashkil qilish kerak, sifatli, yuqori hosil beradigan elita urug'larni yaratamiz. Bundan yuqori hosilni olinadi. Bu degani butun yurtimizni dasturxonni to'kin sochilik bilan ta'minlanadi. Uchrashuvda oltinko'lik yosh tadbirkorlar uchun tumanda alohida sanoat hududi tashkil etilayotgani ham ma'lum qilindi. Demakki, tajriba to'plab, biznesning sir asrorlarini mukammal o'rgangan yoshlar ushbu hududda bemalol o'z faoliyatlarini davom ettirishlari mumkin.